Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar. Sizlar bilan men Hurshed vlog aziz do'stlar kanalimizga xush kelibsiz. Yangi bo'lsangiz obuna bo'lib like bosishni unutmang. Shunda bizning yangi chiqqan videoroliklarimizni o'tkazib yubormaysiz. 167 dona biletimiz qolgan. Gazin bosing, shoshiling. Agar bugun yozib ulgursak, bugun finalda o'tkazamiz. Bo'lmasa ertaga aniq final bo'ladi. Bilet narximiz 500 rubldan iborat. Ekranda bir narsa priyazma qilingan. Obshi kalisa biletlar 399 dona. Главни приз 1000 dollar. Bundan tashqari 60 dona pul konvertlar sizlarni kutmoqda. Faqat qo'llab-quvvatlang. Shoshiling, o'yinga qatnashing. Omadingizni sinab ko'ring. Barchalaringizga omad. Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum barodarlar. Xush omad ba kanalimga Hurshed vlog do'stlar aziz. یک ساعت 67 دونایی دیگه بلیت مونده گی حرکت کنید بازی با اشتراک کنید نرخ بلیت مون 500 روبل اگر نویستا اسپت کنیم امشب فینالش هم میگذارانه نباشه پگه آن فینالش میگذارانه کالیس و بلیتو 399 دونا ایبورات از главни приз 1000 دلار بعد 60 دونایی دیگه پلوی کنورتر مونده گیم گه شد زیر کنه فقط پدشکه دا باشن نرخ بلیت مون 500 روبل اینا اکرام باز بران واسه پریاد میکنه گه همه تون با اومد